Nexia 2ni yili necha ekan? 15. 15. Yurgan qancha? 104 ming. Necha pul deyapsiz? 75 deyapman, kelishtirib beraman. Hop. Bozor necha so'rayapti? 67 so'radi. Necha pul bo'lsa baraka bo'ladi, nasib? 68 bo'lsa baraka. Qayerlarda ishi bu? Hech qanaqa ish yo'q. Bir tomchi ham краска ham yo'q. Motor, коробка, ходовой hammasi усиленный, четкий turibdi. Yoqilg'i turi? Yoqilg'i benzin, gaz. Ha, metana? Metan. Nechtalik? 80 talik. Hop. Telefon raqam? 93lik. Hop. 800 800 46 67. 46 67. Ha, ko'rishlar mumkin. Nexia 2 legenda yaxshi holatda turibdi. Mana salonni ichki holatlari bemalol ko'rishlar mumkin. Mana orqa tomonlari bir tomchi краска yo'q deyishyapti egalari. Agar mashina xarid qilmoqchi bo'lgan akalar o'zlari uchun kelib tekshirib, mashinani xarid qilib olishlari mumkin. Bu videoni foydali, ya'ni manfaatli bo'lishi uchun layk bosib va tanishlarga yuborib qo'yishni tavsiya qilaman. Zero qolganlar ham bu mashinadan bahramand.